ustoz bolalarimning bo'yi yetib qolgan erim ko'pchilik oldida odobsizlik sanalgan ishlarni masalan ich kiyimda yurish yel chiqarish kabi ishlarni bemalol bolalarning oldida qilaveradilar bu narsaga e'tiborsizlar iltimos nasihat qilsangiz bismillah vassalotu vassallam ala rasulullah a bu bunaqangi erkakka nasihat qilishdan oldin shu savol beruvchi ayol kishini o'ziga nasihatimizki ayol kishi erini ko'pchilikn ichida bunaqa deb aytmaslik kerak erim bunaqa qiladi deb unaqa beodobchilik savol eridan ham ko'ra ayolni bu savolni o'zi beodoblik bo'ladi bu albatta men shuni bir ogohlantirish uchun aytaman bunaqa savol berayotgan odam bir erkak shunaqa qilar ekan nima bo'ladi deb so'rash kerak so'raydigan odam mana shu so'rashi kerak bir erkak meni erim shunday qiladi demasdan bir erkak shunday qilsa mabodo nima qilish kerak shunga qanday nasihat berasiz deb so'rash kerak mana bu narsa haqiqiy ya'ni o'zini erini ko'pchilikni ichida bunaqa qiladi deyishlik yaxshi emas ayol kishiniki bo'lib ham ya'ni bolalarni otasi bo'lgan kishini aqlli ayol hech qachon o'zini erini aybini odamlar ichida bunaqangi dovrug'ini doston qilmaydi odamlar masalan kulayotgan odamlar kimni ustidan kuladi hozir mana shu aytilinganda shu farzandlarni otasini ustidan kuladi farzandlar kulgi bo'ladi ertaga u qizni turmushga berish kerak o'g'ilni uylantirish kerak mana bu narsada otani bunday qilgan qiliqlari bu farzandga ta'sir qiladi mana shu uchun bu narsada albatta odobli bo'lishligimiz kerak ayol kishiga katta bir odoblardan biri erini holatlarini erini kamchiliklarini yashirish kerak nasiyat qilishi kerak erni o'ziga agarda o'sha nasiyatga ko'nmasdan bunaqai beqiliq qiliqlarni qilaversa meni erim shunaqa qiladi deb ochmaslik kerak agar ochsa ham ko'pchilikda ichida emas bir xos bir kishilarga aytib qo'yish kerakki mana shu erimga bir nasihat qilsangiz shunaqa ishlar qiladi deb xosga aytilinsa boshqa narsa lekin omma ichida bunaqangi savol so'ralinganda erim bunaqa bunaqa qiladi deb so'rash yaxshi emas alloh hammamizni kechirsin endi bunaqangi qilayotgan erkak kishi o'zi asli bolalar qizlar boyiga yetgan bo'lsa o'g'illar boyiga yetgan bo'lsa qanday uyatsizlik bo'ladiki balog'atga yetgan yetib qolgan bolalarni oldida bunaqangi qilishlik alloh va taolo lut alayhissalomni qavmini munkar ishlarini aytib bilasizlar lut uh, amalini qilgan odamlar lutiy amalini qilgan odamlar nima da bo'lgan ularga qanday jazolar bo'lgan o'shalarni xuluqlaridan biri vayamunkar qur'onda keladiki ular jamoat ichida munkar ishni qilardilar ibn kasir rohimaulloh shu oyatni tafsirida aytganlarki ular jamoatni ichida yil chiqarib chiqariboar degan jamoatni ichida odamlar oldida yil chiqarib yuboraverishlik bu odamni uyatsizligiga dalolat qiladi uyatsiz odam bo'ladi bu muruvatsiz odam deyiladi mana shu narsa o'sha lut alayhissalomni qavmida bo'lgan xulqlardan biri jamoatni ichida hech qanday hijolat bo'lmasdan chiqarib chiqaribbili shuning uchun bunaqangi narsa bizni urfimizda uyat hisoblanadi endi bilmasdan masalan insonchilik masalan bu bo'lib qolsa hech narsa emas bu lekin atayib bunaqangi holatni qilishlik bolalarni oldida qilsa bolalar ham shu narsani o'rganadi <laughs> halii o'zimizda maqol borku qush inida ko'rganini qiladi qaysi erkak kishi xohlaydiki qizi yoki o'g'li shunaqangi beqiliq qiliqlarni boshqa joylarda qilaversa nima degan bo'ladi bolaga tarbiya shunday bo'ladimi bolaga tarbiya o'zi asli so'zdan oldin amal bilan tarbiya beriladi qush inida ko'rganini qiladi o'sha ota onasi qanday bo'lsa bolalar ham xuddi o'shanday bo'lib katta bo'ladi shuning uchun ham bunaqangi narsalardan tiyilishligimiz kerak alloh taolo o'zi hammamizga chiroyli bir odob xulq bersin avvalambor bu xulq odob bu narsalar o'zi olloh tarafidan beriladigan bir sovg'a bu bundan tashqari odam buni o'zi xulqlanib odoblanib o'rganishligi ham mumkin alloh taolo hammamizga tavfiq bersin allohim